Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор larimiz kamzillar haqida bo'ladi. Xo'p, birinchi kamzilimiz, xo'p, ichlaridan bir boshlaylik. Mana ichki cho'ntaklari bor. Astarlariga Brunello Cucinelli deb yozilgan brend ostida ishlab chiqarilgan ekan. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p. Oldi cho'ntaklari обманка emas. Mana ko'rishlaring mumkin. Ichkarida ham joylar bor. Bemalol hali dollarlar bo'lsa, bunday solib turib, bunday qilib zamonini tortib qo'yaverasizlar. Orada ishlamay qolishi ham mumkin. Lekin bu ishlaydi. Qaytadan ko'rsatib qo'yay. Ishlamayapti-yu. Xullas, mana shu kamzil, orqa oldilari mana планка lari bor, cho'ntaklari yaxshi. Bu yon tomonida yo'q ekan desam, bor ekan buni cho'ntagi. Ko'rishlaring mumkin. Bu tomoni ham xuddi shunaqa, pistonlik. Endi katta-katta pullarni ham solib yuraverasizlar bemalol. Xo'p, keyingi kamzilimiz двойка bu. Yon cho'ntaklari, mana ichlari ham mana ko'rib turibsizlar, astarlari bor. Mana buni ichida cho'ntak yo'q ekan. Просто o'sha zamoyli qilib yoniga cho'ntak qilingan. Ichlariga misol светлый o'sha однотонный futbolkalar bilan juda aytadida. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Ishtonlari. Hozir qo'yib turamiz. Mana keyin ko'rsatib beramiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Размер lari ham to'liq размер. Mana zamoylari bor. Shu o'rta yoshdan tortib o'sha 25 yoshdan o'sha 50 yoshgacha bo'lgan akalarimizga bo'laveradi. Bu ishtonlari. Shu oq-qora sviterlar bilan ichiga qora sviterlar qilinsa juda chiroyli подбор bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, buni размер i xo'p, 3 XL ekan, 3 XL. Bizdaqa o'sha bizdan kattaroq bo'lgan размер larga bemalol tushaveradi. Xo'p, bu размер imiz xo'p, bir 5talik размер hisoblanadi. Xo'p, eng kichigi xo'p, M dan boshlanadi. M dan 3 XL gacha bo'lgan размер da, M dan 3 XL gacha bo'lgan размер da chiqqan. Xo'p, bu kamzilimiz ham 48dan 52gacha, 54gacha bo'lgan размер. Xo'p, 48dan 54gacha bo'lgan размер. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 175 ming so'm ekan. Mana ko'rishlaring mumkin. 175 ming so'm. Buni xo'p, narxi esa 275 ming so'm ekan. Tepa past ishtoni bilan. Xo'p, bu korичневый rangidan tashqari balotoviy ranglari ham bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p, серый ga ham tortib yuboradi. Shu o'rtada o'sha balotoviy bilan o'sha серый ning o'rtasida buni ham ishtonlari bor. Xo'p, astarlari mana ko'rib turibsizlar. Mana juda chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, buni ham narxi xo'p, 275 ming so'm. Ko'rishlaring mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, keyingi обзор imiz yoqali kamzil haqida. Ko'rishlaring mumkin. Bu zamoysiz, o'sha davlat ishida ishlaydigan o'sha rasmiy akalarimiz uchun bemalol qulay bo'lgan kamzil hisoblanadi. Buni ham Brunello firmasidan chiqarilgan ekan. Mana ko'rishlaring mumkin. Biroz kichkina размер ekan. Keyin ko'rsatib beramiz. Ko'rishlaring mumkin. Yoqali turishlari ham juda chiroyli bo'lib turadi. Xo'p, to'rtinchi, xo'p, beshinchi. Xo'p, kamzilimiz qorasi, xuddi o'sha pistonlikni qorasi. Pistonlari ham juda baquvvat joylashgan, bemalol o'sha qiynamaydigan, odamni o'sha bezillatib pistonlar ko'chib ketmaydigan stilda ishlagan. Buni ham kiyib ko'rsatib beramiz. Ko'rishlar mumkin. Ochiqroq sviterlar bilan ham juda chiroyli turadi. Cho'ntaklari zamoylik. Bu cho'ntaklari ham o'sha обманка emas. Yon cho'ntaklari bor. Bu tomonda cho'ntaklari bor. Buni ko'rishlaring mumkin. Mag'zlariga ham alohida e'tibor berganki, juda chiroyli qilib, fasonli qilib ishlagan. Xo'p, bemalol telefon raqamlarimizga telefon qiling. Sizga xizmat qilganimizdan xursandmiz. Like bosishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.